Gelinim bolup gel bana, söylenim bolup gel bana. Vah aytı geceme, ayım bolup gel bana. Gele gelişine döneyim, güle gülşine döneyim. Ömür yanımda kalayım, döneyim vah döneyim. Gele gelişine döneyim, güle gülşine döneyim. Vah sen yanımda kalayım, döneyim sana döneyim. Bana düşünme kıyın, yakının tanıma. Teorik dolu rakip, yakını alama. Yüreği verme kıyın, mümkün sen alınma. Sebep sevgide al, utanyanman alınma. Yönünü zirveden çıkıp olana, suyun yüreğini yakıp olana. Sen mensiz onu bilmeyişin yali anan, benim sensiz olama. Varladı bilyen oğlum maksadı murattır. Hak murat baktı taptı, hana vattın. Bu da kuvada zaten, soğut bilyen özüm. Yıkıcı yerine de elbette ayıktayım. Gelinim bolup gel bana, söylenim gülüp gel bana. Aysı gecelerime, ayım bolup gel bana. Gele gelişine döneyim, güle gülşine döneyim. Ömür yanında kalayım, döneyim sana döneyim. Gele gelişine döneyim, güle gülşine döneyim. Vah sen yanında kalayım, döneyim sana döneyim.
kelgan mehmonlarimiz, davramizga kelin-kuyovlarimizni Laziz Hofiz yana bir sadosida taklif qilib qolamiz. Marhamat, kelin-kuyovlarimiz, davramiz sizga muntazir. Marhamat yoshlarimizni davramizga taklif qilamiz. Qani ketdi, sog' bo'ling. Charlagan elim, meni duolarda qo'llagan elim, avvalambor sizga salom assalom. Assalomu alaykum mu'min onajonlar, mutobarak tahallar, aziz xalqimiz. Mana bugun har bir inson dunyoga kelar ekan, arzu, ezgu niyatlar bilan keladi. Barchamiz ezgu niyatning, yaxshi bir tilakning guvohi bo'lib turibmiz. Va yaxshi kunlarga akamizning sherik bo'lganimizga Allohga ming bora shukrlar qilamiz. Mana bugun elimizga, xalqimizga hurmat bilan xalqimiz tilga oladigan, qolaversa hurmat bilan elimizga xizmat qilib yurgan o'qituvchi akamiz Sherdanov Nalbay akamiz, Izzat opamining ziyoli farzandi ukamiz Azizbekjon bilan Zuhraxonim nikoh to'yida o'tirganmiz o'z nomidan, qolaversa ijobiy guruhimiz nomidan, hofizlar, san'atkorlar, videooperator nomidan samimiy muboraklar etamiz. Ularga uzoq umr, sihat, salomatlik, ketmas davlat, mustaqillik maqsadimizda eng bir baxtli oilalar bo'lishini, dunyoda baxtli oilalar bo'lishini yaratgan egamdan tilab qolaman. Aziz mehmonlar, bugungi go'zal davramizni, to'yimizni ochib berishni so'z navbatini Sherdanov Safarmurat tag'asil hurmat bilan davramizga chorlab qolamiz. Go'zal davramizni ochib berishingizni iltimos qilib so'rab qolamiz. Inson borki, arzusiz bo'lmas. Qarigan chaqda ham tilaksiz bo'lmas. Qo'lsiz, oyoqsiz bo'lish
Assalomu alaykum. Shu to'yga qatnashayotgan aziz, hurmatli aka-ukalar, aziz opa-singillar. Mana bugun Norvay tog'amiz Izzat bolamizning fayzli xonadonida katta to'y tantana. To'yning sababchilari ham kuyovimiz Azizbek, kelinimiz Zuhra xonlarning nikoh to'ylari. Ularni bu to'ylari munosabati bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mana shu yerdagi barcha musofirda yurgan qora qizlarning nomidan ham tabriklayman. Nasib bo'lsa kelajakda baxtli, tavafli hayot kechirsinlar bu yoshlar. Yaxshi kunlari, to'ylari ko'p bo'lsin. Norvay tog'am bilan Izzat bo'laman shularni doim boshlarida omon, sog' salomat, har kun shunday yaxshi kunlarda, to'ylarda boshida bo'lsin. Nasib bo'lsa tog'amiz bilan bo'lamiz ham nevara, chevara, dubara suyib shularning boshida sog' salomat yurishlarini Allohdan talab qilamiz. Nasib bo'lsa yuzlar bilan yuzlashib bu ikki yosh ham baxtli, tavbatli bo'lsin, serdavlat, serfarzand bo'lsin. Nasib bo'lsa yaxshi kunlarda to'ylarda o'tirib hammamizga nasib bo'lsin. To'yni ham ochiq deb e'lon qilamiz. Sizlarga ham kattadan katta rahmat. Mana san'atkor ukalarimizga ham bugun nasib bo'lsa yaxshi qo'shiqlardan aytib shu yerga kelgan mehmonlarni ko'nglini ko'tarishni iltimos qilib qolamiz. Nasib bo'lsa ham mana shunday yaxshi kunlarga to'ylarga yetsin, to'ylarimiz to'yroqlashsin. Yana bir bor to'ylarimiz qutli muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat, ezguliklaringizga qo'shilib qolamiz. Sizga oilangizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Biz ham go'zal davramizni yana bir bor ochiq deb e'lon qilamiz. Aziz mehmonlar, davramizga, go'zal to'yimizga xush kelibsiz. Sizlar uchun niyatlangan go'zal to'y dasturxoni ostida o'tishlaringizni esa iltimos qilib so'raymiz. Bugun xalqimizga ko'pdan beri xizmat qilib kelayotgan, qolaversa xalqimiz hurmat bilan tilga oladigan, dildan kuylaydigan, mustaqil Turkmaniston yakka yagona hofizi, Turkiya davlatining hofizi Shovuluk Azizbek Chonikamizning nomidan avvalambor kelin-kuyovlarimiz, to'y egalari to'ylari muborak bo'lsin. Va bugungi go'zal davramizda o'zining qo'shiqlari bilan xalqimizga xizmat qilib kelayotgan Komiljon akamizning nomidan to'ylar muborak bo'lsin. Operator ukamiz Hasan akamizning nomidan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Shaxsan o'z nomidan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Bugungi go'zal to'yimizni bir umrlik esda qoldiruvchi, xalqimizga ko'pdan beri xizmat qilib kelayotgan har asr, har xalqimiz hurmat bilan tilga oladigan Toshkent akamizning nomidan avvalambor to'ylar muborak bo'lsin. Va
Baxtlı bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. Allohga yaman ko'zim qarasan. Keng hovli to'ldirib, qiz farzand ko'ringizlar. Aziz mehmonlar, to'yimizni bir bora ochiq deb e'lon qilamiz va kuyovlarimizdan esa kelinimizning oyingizlar chiqishini so'raymiz. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. Omri boshqalarga inson bo'lsin. Shirindan shakar farzandlar, hayot yo'lingizdan omri bo'lsin. Yana bir bora javob Husnovdan mustaqil xizmat oilasida bo'lib o'tganingizlar, Salima sog' muhabbat, insoniyat quvvat, shirindan shakar farzandlar, hayot yo'lingizdan hamroh bo'lsin. Rahmat sizlarga ham shunday yaxshi kunlar, to'ylar nasib aylasin. Doimo do'stlik to'yda xizmat qilish hammamizga nasib aylasin. Kuyovlarimizdan esa kelinimizning oy-yuzlari chiqishini iltimos qilib so'raymiz. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. Doimo sevib yuringizlar. Sizlar uchun niyatlangan nikoh usul-boshlar ishlaringizni iltimos qilib so'raymiz. Keling-kuyovlarimiz hayotingizning ramzi bo'lgan, sevgingizning ramzi bo'lgan, sizlar uchun laziz, pokiz, noz qo'shiqni kuylanglar. Davrimizga vaqt xos uchun keling-kuyovlarimizni chorlab marhamat, keling-kuyovlarimiz sizlar uchun vaqt sansin. Hatta bugün
kelinki olarimiz, baxtli bo'lingizlar, qo'shaqaringizlar, sizlar uchun niyatlangan go'zal nikoh stolboshlarga ishlaringiz esa iltimos qilib so'raymiz. Kelinki olarimiz, baxtli bo'lingizlar. Turkmaniston vatanimizda dunyoda eng baxtli ayol bo'lishingizga tilakdoshman. Aziz mehmonlar, sizlar uchun niyatlangan go'zal to'y dasturxonini to'g'rishlaringizni iltimos qilib so'raymiz. Bugun xalqimizga dildan ko'ylab turgan Lazizanga esa o'z nomimdan va barcha Turkmanistonli Turkiya davlati nomidan ezgu niyatlar, yaxshi niyatlar tilab qolaman. Xalqimiz boshida doimo sog' omon bo'lib, doimo xalqimizni xizmatda ezgu niyatlar bilan to'yimizni davom ettiramiz. Narvayaka to'ylar muborak bo'lsin, izzat topib to'ylar muborak bo'lsin. Bemalol o'tirishlaringiz mumkin. Dunyodagi barcha ezgu niyatlar sizlar uchun. O'zbekiston xalqimiz oldida, eng bir hamkasblar oldida biz hurmat bilan tilga oladigan yigitlarning bittasi. Men o'z nomimdan, barcha san'at yulduzlari nomidan samimiy muboraklar aytaman. Senga eng ezgu niyatlarni, yaxshi niyatlarni tilab qolaman. Navbatni esa Turkmaniston, Turkiya davlatining estrada parlaq yulduzi Shovulov Lazizanga beraman. Davramizga barcha mehmon-mezmonlarni davramizga taklif qilib qolaman. Sizlar bilan birga bo'lg'im keladi. Shu aziz elimga xizmat qilg'im keladi. Mustaqil Turkmaniston yakka yagona Hofiz o'g'li Lazizjanga eng ezgu niyatlarimni qayta aytqim keladi. Nigohlaring sirli boqar zilora, qarashlaring o'tlar yoqar zilora. Senga maftun hatto ko'kda hilol, zilola
Harika koşullarımız var. Mesela. Anlatmaya şöyle bir programımızı okumadı ya. Sana
davramizning do'sti guvohlarni hurmat bilan davramizga chaqirib qolamiz. Do'st do'stga jonini qiladi qalqon. Do'stdan ham azroq bormikon inson. Do'stozoshim, tistozoshim deydilar. Do'st quyoshim, ay quyoshim deydilar. Aytingchi aziz do'stlari, do'stidan kechgan insonni kim deydilar. Davramizga esa guvohlarimizni hurmat bilan chaqirib qolamiz. Tabriklarimiz bor bo'lsa, bemalol nusxalaringizni tabriklab ketishlaringiz mumkin. Mikrofonimiz sizga muntazir. Davramizga esa guvohlarimizni hurmat bilan chaqirib qolamiz. Guvohlarimiz, davramiz sizga muntazir. Dunyo belanchaga tebranar ekan. Vaqtingni bekorga o'tkazma inson. Farzanddir dunyoda eng ali ne'mat. Farzanddan vaqtingni ayamansan. Vaqtimizga farzandlarimiz xas salomat bo'lsin deya davramizga guvohlarimiz chaqirib qolamiz. Guvohlarimiz, davramiz sizga muntazir. Do'stingizdan to'ya, do'stlaringiz to'ya muborak bo'lsin. Xush kelibsiz. Azizbek Buxoroqulov. Güzel davranış sahibi Azizbek Canlı. Sahibası Zuhrahman. Sizlerni Xitoyda qatnashib bilmagan qo'rqan elimning barcha xalqimiz nomidan, Turkmaniston eli nomidan samimiy salomimni yo'llayman va to'ylaringiz muborak bo'lsin. Va Xitoyda qatnashib bilmagan san'atkorlar nomidan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Azizbek Canlı'nın barcha ezguliklar sizlar uchun. Davramizga esa ziyoratlarimiz qabul bo'lsin. Muntazir. Turkmaniston davlatdan tashrif buyurgan ziyoratlarimizdan olasini hurmat bilan davramizga chaqirib qolaman. Muborak bo'lsin. Qo'llaringiz qayg'alashsin. Yaratgan egamga ko'zini asrasin. Men ham sizning qizingizman akajon. Men ham bir sevilgim keldi. Shunday aziz xalq qalbida men ham bir egilgim keldi. Assalomu alaykum. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, sizlarning barchalaringizga hammalaringizga rahmatlar aytaman. Nasib bo'lsa, Turkiya elida Azizbek bilan Zuhra kelin to'y bo'ldi. Ular baxtli bo'lsin, xudolarning borishga tegishli bo'lsin. Nasib bo'lsa, sizlarga ham shunday to'ylar
Shirinlik do'stlari uchun Zamira. Xush kelibsiz, Samiraxon to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat izbunetlarinizni qo'shilib qolamiz. Sizga va oilangizga uzoq umr va sovg'alarni berishga esa bemalol ruxsat beramiz. Zamiraxon bemalol sovg'alarni berishingiz mumkin. Sovg'alar muborak bo'lsin. Kerakli ularimiz yanangizning ramzi bo'lgan, sevgingizning ramzi bo'lgan yuqorilaringiz bilan shirinlik do'stlaringiz bilan samimiy aytamiz. Hayotingiz oltin bo'lsin. Shirindan shakar farzandlar hayot yo'lingizda omroq bo'lsin.
muhabbat, insoniy hurmat, shirin shakar farzandlar hayot yo'lingizda obro' bo'lsin. Yoshlarimiz rozi bo'lsin. Kiyovchilarimizni yoshlar do'stlar, qo'llab-quvvatlab turamiz.
Rahmat sana. Aziz mehmonlarimiz vaqtimizdan bir vaqtga yetdi. Davramizga Safar Murat tag'asini hurmat bilan davramizga chaqiramiz. Go'zal davramizni yakunlab berishingizni, oltin olma duo oldiga duo berib ketishingizni iltimos qilib so'raymiz. Azizbekjon yana bir bor o'z nomimdan, san'atkorlar nomidan va ishto'g'a qatnashib bilmagan qo'rqak kelin nomidan tabriklab qolaman. Baxtli tilaklar, samimiy tilaklar. Faqat kelin-kuyovlarimiz sizlar uchun. Uzoq umr, baxt, saodat sizni hech qachon tark etib ketmasin. Davramizga esa Safar Murat davramizni yakunlab berishingiz tavsiya iltimos qilib so'raymiz. Ro'zoyinga kelib davramizni yakunlab berishingiz iltimos qilib so'raymiz. Beyler rahmet sağlığın var. Bugün Narvay'dan toyun sağlığını yükseldik. Hemenizge katılan rahmet nasip olsa hem oturdu şimdi katlaşacak. Amaratlar sağlığınıza. Nasip olsa toylar toyar. Toylar onunla olan. Koşa karşın yaşlar. Olan sağ olun. Rahmat ezguliklarimizni qo'shilib qolamiz. Sizga oilangiz uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Mehmonlarimiz to'yga kelganlar uchun kattadan katta rahmat. Yana yaxshi kunlarda, to'ylarda diydorlashmak hammamizga nasib aylasin. Hamda shu to'yga kuylagan san'atkorlarga, video operatorlarimizga, hamda Diana to'y salonida xizmat qilib turgan ukalarimizga, singillarimizga minnatdorchilik bildirib qolaman. To'y egalari nomidan singillarimiz xalqimizga ham shunday xizmatda bo'lib, to'ylaringiz to'yga ulashsin. Narvayga to'ylar muborak bo'lsin, Izzat opa to'ylar muborak bo'lsin. Uzoq umr, qo'shiqlarim nasib bo'lsa, nabira to'ylarida shunday diydorlashmak hammamizga nasib aylasin. Kelin-kuyovlarimiz sizlarga ruxsat, baxtli bo'lingizlar, qo'shiqlaringizlar. Lazizjon, Komiljon Yaryolar sadosida kelin-kuyovlarimizni kuzatib qo'yamiz. Marhamat kelin-kuyovlarimiz. Barcha ezgulik